2023 yılının 15 Mart günü Qarshahrda piyoda bilan bog'liq yana bir yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Islom Karimov ko'chasi orqali viloyat hokimligi tomon Cobalt rusumli avtomobil katta tezlikda harakatlanib kelib, piyodalar o'tish yo'lakchasidan yo'lning narigi tomoniga o'tayotgan piyodani urib yuboradi. E'tibor bering, bu vaziyatda avtomobil svetoforning ta'qiqlovchi qizil chirog'ida ham harakatni davom ettirgan va piyoda bilan bog'liq yo'l transport hodisasini sodir etgan. Tibbiy markazga ketayotgandim. Xayolim shunday edi, e'tiborsizlik bo'lib qoldi. Ozgina qo'rquv bo'ldi. Piyoda turib harakatga davom etdi uchun ketdim. Qilgan ishimdan pushaymonman endi. Yo'l qoidasiga ham amal qilsa, menimcha bunaqa holatlar bo'lmaydi. Unutmang, siz yo'lda ekanligingizda sizni qorako'z farzandlaringiz, oila a'zolaringiz uyda intizorlik bilan kutib turishadi. Har bir yo'l belgisi, yo'l harakat qoidalariga so'zsiz amal qilish esa yaqinlaringiz bag'riga eltuvchi eng to'g'ri yo'ldir.